Singapurda dunyoda birinchi bo'lib sun'iy go'sht sotishga ruxsat berildi. Singapur hukumati dunyoda birinchi bo'lib laboratoriya sharoitida ishlab chiqilgan sun'iy go'shtni sotishga ruxsat berdi. Sun'iy go'sht sotish bilan AQSh kompaniyasi shug'ullanadi. Kelib tushgan takliflar va ularning xavfsizligini baholab, AQSh kompaniyasiga sun'iy tovuq go'shtini sotishga ruxsat berishga qaror qilindi, deyiladi Singapurning oziq-ovqat agentligi xabarida. Agentlik rahbari Tan Li Kimning ta'kidlashicha sun'iy go'shtning xavfsizligi baholanishi davom ettiriladi. Mutaxassislar bilan maslahatlashuvlar o'tkaziladi va yangi mahsulotlar bozorda paydo bo'lganda kuzatib boriladi. Vakillarning ma'lum qilishicha, laboratoriya sharoitlarida olingan go'sht mikroblarni saqlash borasida tabiiy go'shtga nisbatan ancha toza hisoblanadi. Tahlillar shuningdek bunday go'shtlarda oqsil, turli aminokislotalar, foydali yog' va minerallar ko'pligini ko'rsatdi, deya ta'kidlaydi kompaniya. Singapurda sotuvga chiqariladigan birinchi sun'iy go'sht mahsuloti nak testlar bo'ladi. Tahdidlaringizga tupurdim. Navalniyning gaplari yuzasidan ekstremizmga tekshiruv boshlangandan so'ng Putinga murojaat qildi. Rossiyalik siyosatchi Aleksey Navalniy uning 27 noyabr kuni efirda aytgan gaplarida ekstremizmga da'vat bor yo'qligini aniqlash maqsadida tekshiruv o'tkazilayotgani ma'lum bo'lganidan keyin Instagram orqali Vladimir Putinga murojaat qildi. Ushbu postim qog'ozga chiqarib olib kelinadigan hurmatli Vladimir Putin, tahdidlaringizga tupurdim. Pul to'la sandig'ingizni qo'riqlaydigan siz allaqachon vijdonsiz malayga aylantirgan tergovchilaringiz va sudlaringizga ham. Men o'z so'zlarimdan tonmayman, ekstremizm emas bu. Bir kishi 20 yildan ortiq hokimiyatda o'tirib, unda qolish uchun saylovlarni soxtalashtirishi, uning barcha do'stlari, qarindoshlari, hamkasblari negadir milliarderga aylanib ketishi, mamlakat aholisini chorak qismi kambag'allik yoqasida ekanligi, sog'liqni saqlash vayronaga aylanib, odamlar shifoxona koridorlarida vafot etishi. Navalniyning radio efirdagi chiqishi tergovchilar tomonidan tekshirilayotgani haqida 1 dekabr kuni TASS va Interfax xabar bergan. Efirda Navalniy pandemiya davrida fuqarolarni qo'llab-quvvatlash to'g'risidagi Rossiya uchun 5 qadam dasturi haqida gapirgan. Siyosatchi konstitutsiyaviy tuzumni zo'ravonlik bilan ag'darishga chaqirganlikda gumon qilingan. Biroq aynan qaysi gaplari shunday gumon uyg'otganiga aniqlik kiritilmagan. Aleksey Navalniyning fikricha, o'z bunkerida o'tirgan Putin uning Novichok guruhiga kiruvchi modda bilan zaharlanganidan so'ng reabilitatsiya kursini o'tayotgan Germaniyadan Rossiyaga qaytishini xohlamagani uchun tekshiruv o'tkazilmoqda. Echo Moskvaning bosh muharriri Aleksey Venediktov ham u Rossiyaga qaytmasligi uchun qo'rqitishga qaror qilishgan deb hisoblamoqda. U Navalniyning so'zlarida ekstremizmga chaqiriq ko'rmagan. Shuningdek, tekshiruv yuzasidan radiostansiyaga so'nggi kunlarda hech kim murojaat qilmaganini ma'lum qilgan. Rossiya Tergov qo'mitasi esa bunday tekshiruv o'tkazilayotganini rad etmoqda. Prezident qarori bilan Zominda tog'-chang'i kurorti tashkil etiladi. Shavkat Mirziyoyevning Zomin turistik rekreatsion zonasi faoliyatini hamda xalqaro umummavsumiy tog' chang'i kurortini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaror loyihasi e'lon qilindi. Qayd etilishicha, Turkiyaning Idealist kompaniyasi tomonidan Zomin tumanida erkin turistik zonaning bosh rejasi loyihasi ishlab chiqilgan. Ushbu bosh reja loyihasida investitsiyalarni, shu jumladan turizm, ya'ni joylashtirish vositalari, dor yo'llari, restoranlar, savdo shoxobchalari va boshqa turizm infratuzilmasi obyektlarini, yo'l transport va kommunal infratuzilmani rivojlantirishga yo'naltirilgan mablag'larni jalb qilish nazarda tutilmoqda. Tramp farzandlarini Baydendan himoya qilish ishlarini boshlab yubordi. AQShning amaldagi prezidenti Donald Tramp o'z maslahatchilari bilan farzandlari, kuyovi va shaxsiy advokati Rudy Giuliani saylovdagi raqibi Jo Baydendan himoya qilish imkoniyatlarini muhokama qildi. Tramp Bayden hukumat tepasiga kelishi bilan Adliya vazirligi uning 3 katta farzandi, kichik Donald Tramp, Erik Tramp, Ivanka Tramp va Ivankaning eri Jared Kushner nishonga olishdan xavotirlanmoqda. Nashrlarning xabariga ko'ra, Manhattan okrugi advokati amalga oshirilgan soliq buzilishlarini tekshirmoqda. Avvalroq Donald Trampning o'zi hamda 3 farzandining o'z tashkilotidan faoliyati ularni jinoiy javobgarlikka tortishga sabab bo'lishi mumkinligi haqida xabar qilingan edi. Samarqandda 3 ta mashina to'qnashdi. Qurbon bor.
Samarqandda Damas, Nexia va Gentra ishtirokida yo'l transport hodisasi yuz berdi. Hodisada bir kishi halok bo'ldi. Bu haqda Samarqand viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi axborot xizmati xabar qilgan. Joriy yilning 29-noyabr kuni Samarqand Buxoro yo'nalishida harakatlanib kelayotgan Damas rusumli avtomobil orqa tomoniga Nexia avtomashinasi urilishi natijasida yo'l transport hodisasi ro'y bergan. Bu hodisani rasmiylashtirish jarayonida Jizzax-Samarqand yo'nalishida kelayotgan Gentra haydovchisi tezlikni oshirishi natijasida boshqaruvni yo'qotgan va Damas avtomobiliga kelib urilgan. Oqibatda Damas ag'darilib ketgan va haydovchi og'ir tan jarohati olib shifoxonada vafot etgan. Hozirda ushbu holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, surishtiruv-tergov harakatlari olib borilyapti. O'zbekistonlik yoshlarni Suriyadagi terrorchilik tashkiloti safiga qo'shilish uchun jo'natib kelayotgan shaxs qo'lga olindi. O'zbekiston Respublikasi Davlat xavfsizlik xizmati Ichki ishlar vazirligi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbirlar davomida O'zbekiston Respublikasi fuqarolarini yollab Suriyadagi Tavhid va Jihod katibasi xalqaro terrorchilik tashkiloti safiga jo'natish bilan shug'ullanib kelgan shaxsning faoliyatiga chek qo'yildi. Men Hoshimov Oyatulloh Muhammad o'g'li Samarqand shahri Bulung'ur tumanida tug'ilganman. Qur'on o'qimoqchiman, arab tilini yaxshi o'rganmoqchiman, Azhar kirib o'qimoqchiman dedim. Misr ketish harakat qilib, qarz farz olib Misr ketdim keyin. Shu Misr ketganimda bir hafta bir ozroq Misrda aylanib, keyin Aljon aka, Shayx Aljon aka, Aljon qor ekan, ukasiga telefon qildim. Oldingizga borsam maslahat so'rayman, Qur'on o'qimoqchiman dedim. Keyin esa shu oldilariga bordim. O'sha yerda Ismoil degan bola, Oybek degan bola bor ekan. O'sha yerda bo'sh vaqtlarimizda o'sha internetda chiqardi haqiqatda. Sodi Samarqand degan, shu Abdulla Zufar deganlarni anqasi chiqib turardi. Oz-oz eshitib turdim o'sha yerda. Ismoillarni o'shani eshitar ekan boyagi. Oya kishilardi, Abu Salohlardi, eshitib turardik, o'shundan ta'sirlanibman keyin. Keyin boshqa kvartiraga ko'chdim. Boshqa kvartiraga ko'chgandan keyin o'sha yerda o'tirib Qur'on yodlay boshladim. O'sha vaqtlarda Ismoil bildiruvdi fikrini o'sha. Men chiqib ketmoqchiman o'sha. Suriyaga deb boshqa deb. Zubayr ham, Nur Muhammad degan bola ham o'sha videolarni ko'rgan, uning o'zining telefoni bor edi. Videolarni ko'rib keyin biz bilan gaplashgan Suriya masalalari gaplashgan shu ketish haqida shuni gapirgan u. Ma'ruzalardan ta'sirlanibman. Shu pul bilan bo'lsa ham yordam bersa bo'ladi, bo'lmasa chiqish kerak deb gapirganman. Pul berish haqida bir talab bilimlarga yordam qilinglar deb ba'zi kishilarga aytganman. Ismoilda shu Abulvaro degan tanishi bor edi. $500 bank orqali jo'natilgan pul o'sha Ismoildan chiqib ketish uchun. Zuhayr va Ismoil yoz oyida chiqib ketamiz dedi, bilet olishdi. Gapirib kelganlarimdan ham boyagi Ismoillar qaytarmaganimdan ham Nur Muhammad shu ham aniq qiziqish bildirsa shunda qaytarmaganimdan hammasidan pushaymonman.